Assalomu alaykum, kanalimiz kuzatuvchilari. Bugun biz sizlar bilan bu mashina haqida gaplashamiz. Bu mashinamiz Buyadi, so'ng bu mashinamizning motor qismi haqida ma'lumot berib o'tamiz. Bu mashinamiz to'liq zaryad bilan 505 km masofani bosib o'tadi. Jelaza fosfat batareykasidan foydalanilgan. Mashinamizda 184 ta ot kuchi bor. Mashinamizning fara qismiga keladigan bo'lsak, fara qismi juda ham chiroyli chiqarilgan, qoshlar tushgan, moviy rangda. Diodlar fosfaniga terilgan, juda ham chiroyli dizayn. Mashinamizda yana bir xususiyatni aytib o'tmayapmiz. Mashinamiz to'liq 360 kamera bilan ega. Bu mashinamiz telefon bilan bog'lanadi. Power outlar bakovda joylashgan, kamera ham shu yerda joylashgan. Bu mashinamiz ikki tomonidan zaryadga olinadi. Bu tomonda 380 nari betli 220dan zaryadga olinadi. Mashinamizning orqa stopi juda ham chiroyli, o'zingiz ko'rganingizdek. Uzun diodli lampadan terilgan. Mashinamiz bagaj qismi shu yerda knopkadan ochiladi. Mashinamiz mexanik emas, elektropaket knopkada siz ochiladi, knopkada siz yopiladi. Bilib turganingizdek, mashinani ichki salonga tashrif buyurdik. Mashinamiz ichki salonga tashrif buyurganimizda eng ko'zga yaqqol tashlanadigan mashinamizning dizayni bo'ladi. Dizayn juda ham chiroyli, oq ko'zalardan foydalanilgan, ekokoja, mashinamiz ruchkalari, hatto qo'qaygan joylardan ham ekokoja. Xo'p, birinchi bo'limda siz mashinamizga monitor haqida gaplashib o'tamiz. Xo'p, mashinamizning monitori Android programmadan tuzilgan, ya'ni telefoningiz bilan bir xil. Mashinamizda TikTok, SMS, Telegram, hamma yoqda YouTube, hamma yoqda o'rnatsak bo'ladi. Play Market orqali tortamiz. Xo'p, mashinamizning past svetkalari bor. Mashinamizning past svetkalarini ham o'z xohlagan rangga o'zgartirsangiz bo'ladi. Masalan, uchun qizil yoki sariq. Power ham things ham bo'laveradi. Mashinamizning ruliga keladigan bo'lsak, mashinamizning ruli multirol qo'yilgan. Mashinamizda monitorda aylantirishimiz, qaytarishimiz joyiga 360 kamerasini ishlatishimiz, ovoz, multirol, film kontrol, push kontrol hamma xususiyatlarini bajarsak bo'ladi. Xo'p, mashinamiz sport, eko, normal rejimlarda ishlaydi. Buni bu knopkadan o'tkazamiz. Xo'p, mashinamizning skorostiga o'rayotganda bu yonboshda bu knopkasini ezib, ko'rmiz degan holatda yuramiz. Zatniga o'rganimda zatni kameramiz ko'rsatib beradi. Mashinamiz monitor Android monitor. Bunda xohlagan xususiyatimiz bajarsak bo'ladi. Telegram, YouTube, Instagram hamma yo'q o'rnatsak bo'ladi. Telefonimizdan bir xil. Xo'p, mashinamizda sizning xotirasi bor. Mashinamiz mana o'zimga mos'ov oldim. Endi tushgan holatimda xohlagan paytimda mashinani men birontasi mendan keyin mingan bo'lsa, birinchi knopkani shunday ezamiz, sizga mashinani o'zining holatiga keltirib beradi. Bizning ashpiyasiga keladigan bo'lsak, ashpiyasi juda ham chiroyli, oq, malushniy kojadan, ekokojadan foydalanilgan. Mashinamizda aerodinamikasi, muzikasi shu yerdan chiqadi. Xo'p, mashinamizda ikki tomonni baka o'yini, keyin avtomat, turo aynamizdan avtomat bo'ladi. Aynalar shu chiqirish, eshik ochish, hamda mashinamizda bagaj ochish xususiyatlari bor. Shu kunokadan bagajni ochamiz. Mashinamizning ichki saloniga tashrif buyurdik. Mashinamizning ichki saloni juda ham keng, juda ham chiroyli. Mashinamizning orqa qismiga havo deflektori o'tgan, USB port ikkita o'tgan. Mashinamiz avtomatik, ya'ni hammasi. Tomimiz qonli panorama, orqa ashpalarga ham svetlar o'tgan. Lyuks qismiga yetib keldik. Mashinamiz endi lyuks qismiga chiqamiz. Xo'p, mashinamizning lyuks qismi juda ham keng, mana ko'rib turganingizdek. O'zimizni boshqa devo va boshqa elektromobillar singari yarimda to'xtab qolmaydi, ularki keng. Xo'p, azizlar, mashinamiz sizlarga yoqqan bo'lsa bitta like, kommentariyani ayamasa, xudo xohlasa biz bundan keyin sizlarga yana ham zo'r avzolar ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz. Sizlarga ko'rsatib o'tgan mashinam Buyadi Flagship bo'ldi.